Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Кали. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Яхшимы сизлер, хурматли кузатувчиларимиз, яхши юрибсизлармы, танижонингизлар саомы, ҳамма сау-саломатмы? Biz yaxshimiz, Xudoga shukr. Shahzodaxon biroz shamollaganlar, undan Shahzodaxondan mangi yuqqan, biroz shamollashimiz bor. Shularni nazarda tutmaganda, hammasi yaxshi, Xudoga shukr. Ba'zi bir sabablarga ko'ra biz kanalimizda video chiqara olmayapmiz. Mana shu sabablarni bugungi videoda sizlarga batafsil bo'lmasa ham, lekin qisqacha qilib gapirib berishga harakat qilaman. Qizajonlar, bizda yaxshi yangilik bor. Eng asosiy yangiligimiz, eng asosiy videoga video olmay turganimizning asosiy sababchisi sababi turmush o'rtog'im yangi ishga joylashdilar. Bu ishlari o'zlari xohlagan, o'zlarini ko'ngillaridek ish hisoblanadi. Uyimizga yaqin, bundan juda ham xursandmiz to'g'risi. Turmush o'rtog'im bizni uydan ishlardilar, karantin tufayli programmalarni uydan qilayotgandilar. Endi hozir bizda shunaqangi imkoniyat paydo bo'ldiki, ularda ya'ni boshqa yangi ishga taklif qilishdi va ular rozi bo'ldilar. Shu bizning eng asosiy sababimiz hisoblanadi videoga olmasligimizni. Chunki uyda bo'lganliklar paytlarida biz vaqtimiz ko'proq bo'lardi. Hozir esa imkon umuman bo'lmayapti. Shahzodaxon bilan ayniqsa, hozir o'zim uydaman. Shahzodaxon uyqudan turdi, shuning uchun sal tinchroq o'tiribdi. Lekin asosiy paytda judayam faol qizimiz, judayam harakatchang, hamma narsani ushagisi, hamma narsani tatib ko'rgisi, tegib ko'rgisi, ya'ni yurishga harakat qilyapti, yurgisi. Ishoninglar. Judayam faol. Men to'g'risi ulgimay qolyapman videolar olishga. Bilasizlar, video olish jarayoni judayam katta mehnat talab qiladi qizlar. Shuning uchun biroz bunga ulgimay turibman. Lekin xudo xolasa sizlarga yaxshi yangiliklardan bittasini aytib o'taman. Agar bilmagan oramizda bilganlar bo'lishi mumkin, bilmaganlar ham bo'lishi mumkin. Shahzodani o'ziga shu hayotiy kundalik nimalar qilayotganligi qiziq bo'lganlarga sal qizim kanal ochdik. Shahzodaning kundaligi deb nomlanadi. O'sha men bolam. Men. Shahzodaning kundaligida Shahzodaxonni bu yosh bolalar uchun mo'ljallangan kanal hisoblanadi. Lekin asosiy Shahzodani hayotiy vloglari bo'ladi. Ha qizim. O'shani qo'yaring, o'shamang bolam. Va u kanalni agar bilmaganlar bo'lsa, oramiz albatta obuna bo'lib qo'yinglar u kanalga. Yana bir kanal haqida gap ketganda yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Men yana taomnoma deb nomlangan kanal ochdim. U kanalda o'zim o'sha sizlarga tez, qisqa, londa bo'lgan videolarni yuklab boryapman. Hozircha u yerda unaqa ko'p odam emas, lekin umid qilaman, bu videoni ko'rganingizdan keyin albatta ko'payishib ketamiz. U kanalga ham albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Taomnoma deb nomlanadi u kanal. Ana shunaqa qizlar, nima deyotgan edim? Ha, yana ko'p qizlardan savol kelgan. Konkurs nima bo'ldi? Konkursni kim yutdi degan. Qizlarjonlar, konkursning g'olibasini o'sha 4 ta ishtirokchilarning orasidan tanlab oldik. Ya'ni o'sha eng ko'p ovoz to'plagan Malika ismli qizimiz, Koreyalik qizimiz g'olib bo'ldilar. O'sha sobchestvodagi eng ko'p ovoz bo'lganligi uchun ularni yutuqlarini yubordik. Hozircha u konkursni to'xtatib turibmiz, sababi mening ham vaqtim biroz kam bo'lganligi uchun. U konkurs biroz chet keyinroq qoldirildi. Lekin shunchalik mehnat qilgan qizlarimizga, Toshkentlik opamizga va Sevinch singlimizga, yana u yerda yana Muxlisa degan singlimiz ham bor edi Moskvadan qatnashgan. Ularni hammasiga kattakon rahmat deyman, to'g'risi. Shunchalik harakat qilib video yuborganliklari uchun. Qizim, nima ekan? Mikrofon. Ana shunaqa qizlar. Keyin u konkurs hozircha endi to'xtatib turiladi. Lekin albatta niyatimiz bor u konkursni yana davom ettirishga. Ana shunaqa. Endi keyingi yangiliklardan bittasi, kun kecha men Rossiyadan pochta oldim, ya'ni bizga posilka keldi. U posilkada bizni obunachimiz Sorapam juda ham yaqin bo'lib qoldi ular bilan. Juda ham yaxshi ayol ekanlar.
Ular bizga shahzoda uchun ajoyib chiroyli milliy kiyim tikib yubordilar. Buni Telegram kanalda qizlarning gruppasi bor. Bilsanglar agar o'sha gruppada yozib o'tirganimizda Sorafon qanaqadir chiroyli dasturxonga o'xshagan narsani rasmini yubordilar istonlarida. Iman ko'rdimda, voy, mani qizimga shunaqangi milliy kiyim bo'lganda o'sha milliy kiyim kiygizardim deb gapirdim. To'g'risi shu darajada hayron qoldim. Bir og'iz gapimga ular bir haftaga qolmasdan u narsani pochtadan yubordilar-da. Shunaqa xursand bo'lib ketdim. To'g'risi Navruz kuniga to'g'ri kelib qoldi. Navruz kunida ertalabda chiroyli qilib kiyintirib, shahzodani chiroyli qilib rasmlarga oldim. U rasmlarni joylamadim, chunki videoda ko'rsinlar. Qizlar videoda ko'rib, video orqali qanchalik chiroyli mehnatligini bilsin deb videoga saqlab qo'ydim. Juda ham yarashgan shahzodaga o'zingizlarning fikringizni yozib qoldiringlar. Albatta yarashgan, yarashmaganligini ko'rib turib bilsanglar bo'ladi. Shunaqa qizlar jonlar, Sora opamga alohida minnatdorchilik bildirib o'tmoqchiman. To'g'risi, mana yo'dimasdan bir og'iz gapimni nima deydi? Mani xursand qilish, bizni xursand qilish uchun shunchalik harakat qilib yuborganliklar uchun kattakon rahmat. Uydagilar ham, ayajonim, dadajonimlar ham juda xursand bo'lishdi bu narsani ko'rib. Ayniqsa shahzodani ustida ko'rib juda ham xursand bo'lishdi. Shunaqa qilib ularni nomidan ham sizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman, Sorapa. Shu qizlar, yana nima demoqchi edim? Demoqchi bo'lganim, ko'p qizlarimiz, judayam ko'p qizlarimiz qachon jonli efir bo'ladi, qachon aniq bo'ladi, yana ha yo'q o'ynaymiz deb yozishgan qizlar. Biz ha yo'q o'yinini shanba yakshanba kunlari xo'jayinim va'da berdilar. Shu kunlarda jonli efirlar qilib turamiz, shanba va yakshanba, yo shanba yo yakshanba, shu ikkita kundan bittasida o'sha sizlar xohlayotgan jonli efir albatta bo'ladi. Tez-tez videolar chiqarib turishga imkon boricha video chiqarib turishga harakat qilaman, to'g'risi. Shahzodaxon bilan hozir tunu kunim shahzoda bilan o'g'raman. Shu sababdan bizni to'g'ri tushunasizlardan umiddamiz. Bizni kuzatganingiz uchun, bizni eslab, sog'inib, kommentariyalar yozib o'tirganingiz uchun kattakon rahmat qizlar. Doim bor bo'linglar. Shunchalik ozmi ko'pmi vaqtda davomida birgasizlar. Har bitta savobshistvomga, har bitta rasmimga, har bitta videoga e'tibor qaratib izohlar yozib qoldirasizlar. Men bundan juda ham xursand bo'laman. Hozir esa sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman qizlar jonlar. Albatta yangi kanallarimizda sizlarni kutamiz. Albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Qizim. Mansaljon, mana jonim qizim. Xayr deng bitta xolalarga xayr qiling. Xayr. Bo'pti. Bo'pti shahzoda. Bo'pti. Bo'pti deb qo'y. Bo'pti. Nima beray? Bo'pti. Hayır. Yo'q ekan, hayır.